Somsani. Ayo, sen to'rtta yeyishing xato narsa. Voy, Jizzaxda to'rtta katta-katta somsada yeganman. Qanday yeysan mana shu ahvolingga? Chegara baylashaman. Keyin nima o'ynaysan? Nima narsada o'ynaysan? Gara baylashadigan bolalar haqida. Wow! Voy, anu qizni qara chiroyliligini. Ishonmasam 2 minut to'rab kelaman. Ya, sen uralmaysan. Voy, keyin gara telefoningni berasanmi? Mayli. Ha, bo'ldi, hozir. Qarab 2 minut to'rab kelaman. Mana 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 nomeri, mana nomeri. Kech payt chaqiryapti. Ber telefonni. Ber. Ber. Sog' bo'lasizlar. E, men bilan birga bir o'ynaysanmi? Ye, yutqizib bersan qo'y karillama. E, javob 100% yutaman. Mana shu yerda счёт ini to'lab ketasanmi yutsam? E, chips suvlari bilan beraman. To'xta, bir narsa olib kelib olay. Shake it, shake it, shake it, shake it. Ma, bor, bor, yo'qol. Bor, счёт ni to'lab qo'y. Katta ketmagan shuncha. E, buni qara, buni qara. Bugun El Klasiko ekan. Bugun barsi yutadi. Voy, o 4 marta yutib qo'y, karillashaverma. Omad ham ha deb kelavermaydi. Voy, 4 marta kelgan 5-chisi ham keladi. E, bugun yutamiz biz, xo'pmi? Ayo, bugun Real yutadi. Voy, keyin garabalashamiz. Sen nimada o'ynaymiz? Men uyimni tikaman. Uysiz qolmagin. Yo'q, qolinmaydi. Давай. Yutqizib qo'ydim degan. Ha. E, siz Barsi yutqizibdi-da. Yo'qol! Sennaqa o'g'lim yo'q. Chiqib ket uyimdan. Uyimdan? Bo'lmasa Qobil aka, Qobil aka, Dilbar opamga ayting, narsalar yig'ishtirib chiqib ketaveringlar sizlar ham. Nimaga? Ha, uyni yutqizib qo'ydim deyapman. Qobil aka to'g'risini, voy, bo'linglar, gaz kelinglar, bo'linglar. Mambo.